عبدالعزيز. Kırdilemen adrepedil nazepen mabuatte. Mənə parol yazıb qoygan. 1C8W9R. Bu parol mən ornatma gəmə, mən ozə kırvatkəndə parol soramidigən qıb qoygan mən astroikədə. Zoom o'zi shunaqa qilib qo'yibdi. Hammaga kirayotganda parol. O'zim ham kirayotganimda mendan ham parol so'rayapti. Obnovleniya qilibdi-da, keyin чтобы ani pulligini sotib olish uchun de parol noto'g'ri dedi. Keyin ekranda pulligini sotib oldigan anaqa e'lonini chiqaradi. Zoom qilibdi-da buni. Ya'ni mendan anaqa qilmanglar, parol olib tashlasangiz bo'lmaydimi? Parol qo'yib qo'yibsiz deb xafa bo'lmanglar, men qilganim yo'q uni. Vay xudo, hali ham kirishmadi ya, uje 6 minut o'tdi. Ey xudo. 2 soat kirishga vaqt anaqa qilib qo'ygan. Yaramas zo'man qurib ketsa. Ay, xudoyim.
Yapar nermenlik oynayayım. Kotte turuptuku. Mana kotte. Bir, keyin kotte C, keyin 8, keyin kotte W, keyin 9, keyin kichkina R. Алло. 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 А, Дилназа пакырдызмы? W котты екен де. Ассаламу алейкум. Ва-алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Рахматуллахи. Махмуд Ташпулатов, Нодир апам бусала керек. Кіршімадымы қалып? Endi ulanmoqchilar hozir. Ha. Yaxshimi, siz charchamadingizmi? Alhamdulillah, Xudoga shukr. O'zingiz ham qiynalib qolmadingizmi bu bosh og'rig'i bilan? Oxirgi kunlarda rosa qiynadi lekin. bu yomonda bosh og'ritadi. Ha, shunaqa qilib qo'yishibdi, yomon anaqa qilib qo'yishibdi, nima edi, anu. Foydam men. Je. Murakkab qilib qo'yishibdi-de. Endi Amali anu pulligini sotib olgin deyaptida, o'sha ekranda parol har safar terganimda anaqa chiqadi e'loni. xafol. Mamuncha so'mligi bor, muncha so'm emas, dollarda ya'ni. Eng arzoni 15 dollar ekan, rosa qimmat qilib qo'yishgandek. U bir pullikmi shunaqa, agar bir oylik sotib olsangiz 149 dollar ekan, почти 150 dollar. Unda Amerikanikida bu pul ishlayaptida pulni endi anaqa o'zicha o'zi tekin programma edi endi pulli qilmoqchida. Assalomu Bu endi alaykum va rahmatullohi va barakatuh. O'quvchilarga Vaalaykum to'g'ri kelmasa assalom. kanmi O'quvchi endi o'zi firmadan dars o'tish uchun qulayda o'zi mana bunaqa yozasiz va bunaqa ko'rsatasiz. Qulayda dars o'tishga shuning uchun anaqa nima edi foydalanuvchilar 30 milliondan oshib ketganda 30 marta barobar oshganda уже har oy oshib ketyaptida o'shanga anaqa qilmoqchi endi anu o'zicha pul ishlab ko'proq pul ishlamoqchida foydalanuvchilar ko'payganiga shunaqa qilyapti. Yaxshimisiz Nodir opa? Alo, Nodir opa, eshityapman sizni gapiraverdim. Eshitdim. Yaxshi keldinglarmi? Yaxshimisiz? Yaxshidaman. Yaxshi ulamadinglarmi? Rahmat, Xudoga shukur. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, Xudoga shukr, Charchamasdan rahmat. harakatlar bilan yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, rahmat, Xudoga shukr, Yaxshi kirib harakat oldinglarmi? qilyapmiz. Ha, rahmat. Nodir opa, hozir kezi kelganda aytib oling, Telegramda ham golosovoyda aytaman dedim, vaqtim bo'lmadi. Rosa qiynalyapman, audio tashlayapsizmi? Audio Ovozli? chiqib, fayl qilib, diktofonga yozib. O'shacha uzoqqa qo'yib qo'yyapsizmi telefoningizni bilmayman. Shunaqa past telefondan ham anaqa harakat qildim, telefonimni tuzatdim, tovush chiqadigan qildim. De o'zi именно sizniki past yozilgan ekan, chunki boshqalarniki normalni eshitilyapti de. A sizniki umuman so'zlaringiz nima deyotganingizni tushunolmayapman. Juda Ha, past voy yo'q. yozyapsizda anaqa yaqin og'zingizni oldiga olib kelib o'qing. Man qiynalyapman, o'shanga tekshirolmadim. Dars tekshirolmadingizmi? Siz yuborgan golosovoy audiolar tashlagansiz-ku, oxirgi 5-6tasi, 3tasimi, 4tasi shunaqada juda past yozilganda. Ularni endi o'chirib tashlab, boshqatdan jo'nating, Nodirov. Uyga Balandroq. vazifani hamda
duolarni yubordim. U telegramma o'zini galasavoydan gapirgani zo'r eshitilyapti. Siz telegramma o'zidan galasavoy qilib o'qimaysiz-ku. Dilnoza opam ko'pincha shunaqa qiladi. Siz fayl qilib anu diktofonga o'qib keyin yuborasiz-ku. Uyda shunaqa qilib berishayotgandir deb uzoqqa qo'yib qo'yasizmi? Uzoqqa qo'yayotgandirsiz deb. Bilmasam, men oldimga olib kelib, yana baqirib bor ovozim bilan gapiraman. Shunaqa pas anaqasiga bo'lib qolganmi? Oldin yaxshi bo'l eshitilardi. Oxirgi 3 ta 4 tasimi, 5 tasimi shunaqa pas yozilgan. Eshitilmayapti. Yoki bo'lmasam diktofonni nastroyka qilib o'zingiz ham eshitib ko'ring. Nodira, menga yuborganingizni eshitib ko'ring-chi, sizda qanaqa ekan, balanmi yo'q? Sizni normal eshitildi. Yo'q, Nodira, diktofonni nastroyka qilish kerak. Diktofonni zvuki demak pasayib qolgan. Unda anu galasavoydagi tashlasam bo'lar ekan. Ha, Telegram galasavoyda o'qib tashlasangiz ham bo'ladi, zo'r eshitiladi o'shanda. O'sha yaxshi ekan unda. Ha, o'shanda o'qib tashlaring. O'shanda tasharman bo'lmasam. Ha, inshaalloh. Ekranda yozuvlar yaxshi katta ko'rinyaptimi? Tiniqmi? Yaxshi, yaxshi. Ha, yo, yaxshi ko'rinyapti. Xo'p, bugun ham o'sha boshidagi harakati yo'q, vaslali alifli so'zlarga qanaqa harakat qo'yib o'qish kerak? Shularni o'zingizlar topib o'qisizlar. O'tgan darsda lekin o'sha darsimiz uzilib qoldi. O'sha joyiga kelganda men sizlarga aytib yordam berib turaman. Lekin men galasavoyda ham tushuntirib guruhga tashadim. Aytdimki, agar alifdan tashqari 3 ta harf bor-a, mana e'tibor beramiz-da harflarga. Alifdan tashqari nechta harf bor? Mana b bitta harf, ayn ikkinchi harf va s nechinchi harf? 3. 3-chi harf. Mana shu o'rtadagi ikkinchi harf agar fathali yoki kasrali bo'lsa, alifga nima qo'yamiz dedim, eshitdinglarmi? Guruhga tashlaganimmi? Galasavoyga? O'sha uchinchi harf, o'rtadagi harfda nima bo'lsa, o'shani qo'yamiz. Yo'q, nima bo'lsa o'sha emas. Fatha va kasrali bo'lsa, bitta narsa qo'yamiz. Nima qo'yamiz? Kas-i. Zammami. I qo'yamiz. Fathali bo'lsa ham, kasrali bo'lsa ham kasra qo'yamizmi? Kasra qo'yamiz. Ikkala uchun ham kasra bo'ladi. Lekin agar o'sha alifdan tashqari, hozir bu yerda yo'q aka, alifdan tashqari so'zlarimiz 3 ta, mana nechta harf bo'lsa ham o'rtasida domma bo'lsa, agar alifimizga ham nima qo'yamiz? Domma. Domma qo'yamiz. Domma. Shu narsa esingizda tursin. Shunga qarab galma-galdan o'qib ketaverasizlar. Dars yozilyapti. O'qishni boshlaylik. Nodira opa boshlang. Labbi, kimda savol bor? Hozirda fatha qilib o'qiladi, anaqani. Fatha bo'lmaydi. Agar al artikli bo'lsa, al bor-u, unda fatha qo'yiladi. Bo'lmasa yo i yo u bo'ladi. Ha, boshi al bilan boshlangan so'zdan gapingiz boshlanayotgan bo'lsa, unda al qo'yasiz. Al deb o'qilmaydi, a deb o'qilaveradi. Al deb o'qiladi-da, ha, al bilan boshlangan bo'lsa. Al deb boshlaysiz, fatha bilan boshlaysiz. A bu yerda fathali bo'lib turibdi, demak boshiga nima qo'yasiz, Nodir opa? Fatha yoki kasra bo'lsa nima qo'yasiz? I qo'yasiz. Ha, bo'ldi, o'qing shunaqa qilib. O'qing, mana shu so'zni siz o'qingiz, keyingisini Dilnoza opam shunaqa qilib galma-galdan o'qisizlar. Sizlar o'zingizlar topib o'qishingiz kerak. Boshlang, Nodir opa. Nima ekan? Boshiga i qo'ymadingiz-ku? Alifga. Alifga kasra qo'ysangiz qanaqa o'qiladi? Endi o'qing, balaroy eting, men eshitmayapman. Nodir opa. Nodir opa uzilib qoldi shekilli. Ha, bo'pti, Dilnoza opa, nima bo'ladi mana shu yerda? Ibas. Ibas. A ni cho'zmay, as demang, xo'p. Ibas. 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 S ingichka bo'ladi. Ibas. Ibnak. To'xtab turing. Ibi
Manba? Men uzun kiyib, yana ulandim. Ha, Nodir opa. Chiqib ketuvmidingiz? Ha, birosh paytda telefon qilib, siz uzilib qolyapti-da. Xo'p, o'qing, birinchi so'z nima bo'lar ekan? Ib'as. Ib'as bo'ladi, to'ppa-to'g'ri. Ahsanti, sahih. Ikki manba B'da nima bor? B'imizda? Sukun. Sukunli bo'lganda B harfi nima qilinadi? Qalqala. Qalqala qilamiz. Qilinadi, ha. Esingizdan chiqib qolmasin. Qalqala. Ib'as. Aha. Keyingisi, Dilnoza opa nima bo'ladi? Ibnak. Ibnak. B da yana B'imiz nimali? Qalqala. Qalqala. Bu ham qalqala bo'ladi. Keyingisi, Dilnoza, Nodir opa nima bo'ladi? Izhab. Maladiz, ahsanti, izhab. To'ppa to'g'ri topdingiz, yaxshi. Keyingisi, Dilnoza opa. Iqtahoma. Ha bo'lmaydi, ha bo'ladi. Iqo. Qofda ham qalqala bo'ladi. Iqo. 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 Tahama. Tahama. Iqo tahama. Takror. Iqo tahama. Yaxshi. Nodir opa, keyingisi nima bo'ladi? Ihtamala. Faqat qirilib ketyapti. Ihtamala bo'lsa, bo'lsa. Ihtamala. Yaxshi. Sahih, to'g'ri. Keyingisi, Dilnoza opa. Ihtamaro. Manba ayinda, man o'rgatgandek sukunli qiling. I deb to'xtab qolmang. Ihtamaro. Ihtamaro. To'g'ri. Nodir opa. Keyingisi istama'a. Sahih. Istama'a. Sahih. Dilnoza opa. Iqtaroba. Qofda qalqala qilmadingiz. Qofda. Iqtaroba. Iqo bo'ladi. Qofimiz iqo. Iqo. Yo'g'on qalqala. Og'zimiz yopib turadi. Iqo taroba bo'ladi. Iqo taroba. To bo'lmasin, ta bo'lsin. Iqo taroba. To'g'ri. Bularni o'chirib, keyingisiga pastga tushamiz. Hozir. Bismillahirrohmanirrohim. O'qing, Nodir opa, keyingisini. Istakbaro. To'ppa to'g'ri, istakbaro. Yaxshi. Dilnoza opa. Istahvaza. Istahvaza. Yaxshi, to'g'ri. Istahlafa. Sahih. Ahsanti, ustaza Nadira. Istay'asa. Aqmin, aqmin bu ayn emas. Istay'asa. Istay'asa. Yaxshi. Sahih. Ahsanti. Va ustaz Nadira. Isrif. Is bo'lmaydi. Isrif. Isrif. Sahih, jayid va ustaz Dilnoza. Irji'a. Sahih, ahsanti, jamil. Isbir. Isbir. Sahih. Ustaz Dilnoza. Ighfir.
Qarang, ig deb to'xtamaymiz. Ig bo'lmasin. G'ni aytayotganda og'zingiz yo'yoq turibdi-da, ochiq turibdi. Xuddi ingichka harflarda ochiq turganidek. Ikki yoqqa kengayib. Bu stilo yo'g'on harf. Og'iz yopilib, yig'ilib olish kerak u'ga o'xshab. Igu, fiz, igu. U'ga o'xshab yig'ilib olsin. Mana bunaqa bo'lsa og'zingiz uchi. Yig'ilib tursin. Igu, fir. Qaytaring. Voy chiqmay. O'tga aq. Igu, igu, fir. Nima bo'lar ekan? Igu, fir. Igu, fir. Igu. Igu, fir. Maladis. Ana endi to'g'ri bo'ldi. Xo'p, bularni bilib oldinglar, o'chirib tashlayman. Keyingi mashqqa o'chamiz. Ikkinchi mashqimiz. Endi oxirsida to'xtashlariga ham e'tibor berib, sizlar uje qoidalarni o'tib bo'lgansizlar, prosta bu mustahkamlash uchun oxirsida to'xtashlarni ham to'g'ri to'xtashinglar kerak. I boshidagi harakatlarni vasali alifga to'g'ri qo'yinglar. Men o'rtadagi ikkinchi harfga, ya'ni alifdan keyingi ikkinchi harfga e'tibor berish esingizdan chiqmasin. Endi hammasi kasrali ketdi. Mashqda bu. Keyingilari dommali ekan, bularga ham e'tibor berasizlar. Dommali bo'lsa alifga nima qo'yamiz? Kasrali bo'lsa nima qo'yamiz? Kimni galli keluvdi? Hozir kim o'qish kerak? Mani galim. Men bo'lsam kerak, mani galim. Xo'p, o'qing. Iftiroa. Ani o'zimiz a deb to'xtamaymiz. Tanvin, fatha tanvin nimaga aylanib ketadi? Alif. Alifga iftiroa. A bo'ladi. Juda yaxshi. Iftiro a bo'ladi. Yaxshi. Dilnozipa? It miss. Boshqatdan o'qing Dilnozipa. It miss. It deb it demin. E deyasiz-da, og'zingiz yoyilib turibdi. U'ga yig'ilish kerak. Yutu. Yutu miss bo'ladi. Yutu miss. O'qing. Itu miss. Yaxshi. Nodirapa? I'dilu. Yaxshi. I'dilu bo'ladi. Mad qilib to'xtaymiz, tabiiy mad qilib. Dilnozapa? Ih dina. Ih bo'lmasa, h da qalqala qo'yarsiz. Ih dina. Ih dina. Ana endi to'g'ri bo'ldi, qalqala bo'lmadi. Keyingisi nima bo'ladi, Nodirapa? Qaysi harf bilan boshlaysiz? U bilan. Maladis, ahsanti. Uhkum. Yaxshi, uhkum. Keyingisi Dilnozapa? Uskun. Ahsanti, sahih. Uzkur. Sahih. Urkud. Urkud. Urkud bo'lsin. Kudi desiz, qalqala qilib qo'ygan bo'lasiz. Urkud bo'lsin. Urkud. Ha, shunaqa bo'lsin. Keyingisi Nodirapa. Usluk. Usluk. Keyingisi? Ushdur. Ushdudi. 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 Aha. Uxoruj. Ux demin, xoni qalqala qilib qo'yasiz-ku. Uxruj bo'lsa. Voy, sukunat tepasida. Uxruj. Uxruj. Ehtiyot bo'landiga tushib ketasan, u yoqqa o'tma. Uxruje. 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 Xo'p, keyingisi. Ud'u bo'ladi. Ud'u. U bo'yapti-da, ayin chiqmayapti. Ud'u bo'ladi. Ud'u. Yo'q. Ayinni mashq qilasiz, Dilnozapa hali ham kam mashq qilibsiz. Kamlik qilgan u chiqmagan. Ha.
Ayn chiqmayapti. U da u bo'lish kerak. Kenge bitdi. Ha, endi chiqdi. Faqat d ni qalqala qilish esizdan chiqib qoldi. Uni unga e'tibor bersiz. Bu qolib ketadi, bu qolib ketadi. U bo'ladi. Kenge oxirgi qator, mana men bu qator. Nodira po o'qing. U'budu to'ppa to'g'ri, to'g'ri o'qidingiz. Keyingisi Dilnoza opa qanaqa bo'ladi? U'budu. O'qu. Qofda qalqala qilasiz. O'qu, u'budu. O'qu, u'budu. Yaxshi. Nodira opa? O'qunuti. Jamil. Ustaz Dilnoza. O'g'du. Faqat g da i to o'g'i demi, i ni etmi. Bu qalqala bo'lib qolgan bo'ladi. Boyiga aytgandek o'g'du, o'g'du. O'g'du. O'g'du bo'ladi. Yaxshi. Buni ham o'chiramiz. Keyingi anaqaga mashqlarga o'tamiz. Endi at-takhallusu min iltiqo'i sakinan, sakinayn degan qoida ekan. Nima degani bu? Ikkita sukun kelsa, ikki sukundan qutulish degani. Bizani o'sha grant ta'lim kitobimizda sukunli nun qoidalaridan oldin mana shu qoida kelgan edi. Shuni mustahkamlaydigan juda ko'p mana bir dunyo misollar berilgan. Ikki sukundan qutulish. Bu nima degani? Ikki sukundan qutulish degani mana bunaqa mana so'zi oxirida mana bitta mad bo'yapti. Yaxshilab e'tibor beramiz. Mana mana bu mad. Mana la bo'yapti-ku, alif maqsura, kichkina alif kelgan. Istaqa. Mana shu mad umuman mad harflar hammasi sukunli hisoblanadi-da. Uni yonida al artikli kelib qolsa, alli so'z kelsa, u maddi cho'zmaysiz degani. Buni maddi cho'zmaysiz. Istallal deb liga ulab ketasiz. Bu mana shu qoidani biz o'qigan edik, o'shanga doir so'zlar berilgan. Hozir madli so'zlarni o'zini o'qiysiz birinchi, undan keyin oldidan qo'shimchalar keladi. Mana bunaqa wow va fa qo'shimchalar keladi. Shular bilan qo'shib o'qish, undan keyin ketidan so'zlar keladi. Ana shu so'zlarga qo'shib o'qishlarga mashq qilib berilgan. Shu mashqlarni o'qiysizlar hozir. Birinchi so'zni o'zini o'qiysizlar. O'qing Nodira opa. Kimiga hali hozir ish qilib o'qing? Maniki. Ista'ala. Ista'ala. Yaxshi. Nodira opa, keyingisi. Gelmagan o'qibmizmi? Ha, kimmagala, kim o'qidi hozir? Hozir birinchi man o'qidim. Ish qilib uzr, men adashdim. O'timizni ajrata olmayaptilar. Ha, uzr, adashtirib yordim shekilli. O'qinglar. Ana kim o'qish kerak bo'lsa, o'qing. Xo'p. Istawa. To'g'ri o'qidinglar, sahih. Dilnoza opa siz o'qidingiz-a buni? Ha. Buni ham to'g'ri o'qidilar, Nodira opa o'qidilar demak. Xo'p, keyingisi Nodira opa. Istawna. Jamil, juda to'g'ri o'qidingiz, hech qanaqa xatosiz, ahsanti. Keyingisi Dilnoza opa. Istamta deb to'xtaladi. Juda to'g'ri to'xtadingiz ham. Yaxshi. Endi oldidan fa yoki va bog'lovchilarimiz kelsa, bular fa ham va deb tarjima qilinadi va yoki bas yoki natijada deb tarjima qilinadi. So'z bilan birga qo'shilib yoziladi bu fa. Lekin vav so'zga qo'shilib yozilmaydi. Lekin vaslali alif bilan kelsa, qo'shib o'qiysiz. Xuddi alif yo'qdagi fas
Bir. Alif yok teke. Sırazı V'den ki hane etes. Vahfiv. Şuna kalıp okuysa. Hop hazır. Kim nöbet idi? Ben Nadra. Aha. Fasbir. Ne meke? Fasbir. Fasbir. Doğru. Dilnoza pe. Vah fiz. Fiz bo'lmasin, ziq deb etmaymiz. Dod harfi tilis yuqori tishlarga yopishib turish kerak to'xtaganda. Vah fiz. Vah fiz. Kengisi nodrapi. Fa'fu an fa'fu anhum. Fa'fu anhum. Yaxshi. To'g'ri. Tushungan bo'lsanglar, endi keyingi mashqlarga o'tamiz. Endi 2-3 ta so'zlarni qo'shib o'qiysizlar. Mana men bitta e'tibor berishingiz kerak, men aytgan narsa mana. Qaranglar, men bitta mana qulna bo'ldi. Nima keldi bu? Nima bu? Qulna. Bu mad. To'g'rimi? Mad. Lekin xo'p, madlani biz aytdik, sukunli hisoblanadi, harakati yo'q bo'lganligi uchun dedik. A men bu alifam harakati yo'q, demak bu ham nima hisoblanadi? Vaslali alifam ulab yuborish kerak bu. O'zidan keyingini ulab yuborish kerak. Demak, ikki sukundan nima qilishimiz kerak biz? Xalos bo'lamiz. Tushunishimiz kerak-da, men bu qulnadan keyin sразу d'ni aytib yuborishimiz kerak. Qulnadi. Bo'lib, qilib ulab yuboramiz. Bularni ham o'zi biz aslida o'tdik. O'qing. O'qiymiz? Ha, kim navbat edi? Mana Nodira. Aha, o'qing. Qulnadi xulu. Yaxshi, ahsanti, sahih. Ustaz Dilnoza. Qulna bizu. Yo'q. Qulna bitu. Ha, te. Qulna bidu. Yo, to'ku, nimaga du deb eshitilyapti? Keyin mana bu davomi bor, oxirgacha o'qimayapsiz. A, u boshqa so'z emasmi? Yo, o'sha bitta qilib o'qiysiz. Qul nahbitu minha. Minha. Qul nahbitu minha. Takror. Qul nah bidu minha. Nimaga du deb siz to'ku bu qul nahbitu minha. Qul nahbitu minha. Shunaqa bo'ladi. Kengi. Kengi misol yana ulab o'qishingiz kerak. Vaslali alifi yo'q deb hisoblab ulab o'qiysizlar. Kimiga aytdingiz? Vastaxir humdanmi? Yo, mana men bitta o'qishim. Ha, bo'ldi, ko'rdim. Vastaqim. Qiyim cho'zilmaydi, qiyim bo'lmaydi. Vastaqim. Vastaqim. Aha. Dilnoza. Avit rohu. To'da sukunli bo'lib turibdi, qalqali qilinish kerak. Avito. Avito rohu. Avito rohu. Avito avito rohu. Nodrepe. Vasta'inu. Vasta'inu. Yaxshi. To'g'ri. Dilnoza pa. Wa bi sa mashwa. Maswa sa bo'ladi. Maswa. Bi sa da noto'g'ri o'qidingiz. Hamza sukunli bo'lganda to'xtashingiz kerak edi. Bi wa bi sa maswa bo'ladi. Wa bi yo'q. Bis demayman. Bi se.
Va vi se masve. Masve bo'ladi. Masve. Se bo'lmasin, se bo'lsin, masve bo'ladi. Mas masve. Tilizu uchi ikkita tish orasidan chiqish kerak, bo'lmasa chiqmaydi harf. Masve bo'ladi. Masve. Yo, mas duvasizda baribir. Kichik bo'ladi bu. Masve. Masve. Soqovsi deydi-yu shunaqa. Mashq qilasiz. O'qing Nodirapa. Yaxtofu absorohum. Yaxtofu absorohum. To'g'rimi? To'g'ri, faqat men bu B'da qalqala eshitilmadi. Boshqa yerdan o'qing. Yaxtofu ab H da og'iz yopiladi bu istel oxir. Yaxtofu ab qala qilmang. Yaxtofu. Yaxtofu ab sorohum. To'g'ri. Sahih. Keyingi pastida ikkita so'zni o'qing Dilnoza opa. Yahtazirune alaykum. Ilaykum. Ilaykum. Men bu z-ni z deb oddiy z qilib qo'ydingiz. Bu chuchuk z edi. Tili chuchuklar aytadigan yahtazirune. Tili uchi ikkita tish orasidan chiqadi. Yahtazirune. Yo'q. Mahmudjon, mana zaryadkasi kamayib ketibdi. Ya'tazirune bo'ladi. Ya'tazirune. U yog'i ilaykum. Yaxshi. Ya'tazirune ilaykum bo'ladi. Keyingisi Nodirapa. Hay shitum. Shi de to'xtadingiz, shi tum. Shi tum. Shunaqa bo'ladi. Xo'p. Oxirda bitta uzun gap qopdi. Mana shuni kelovinglar o'qiysizlar. Birinchi Nodira opa o'qisin. Xo'p. Nodira opa o'qing. La tuti La tuti'hu. Ayn. La tuti'hu. La tuti'hu. Wasjud. Waqtarib. Ribi. Bo'ladi. Keyin wasjud deb s da qalqala qilmang. Wasjud. Wasjud bo'lsin. D da qalqala bo'lsin. S da bo'lmasin. Boshqatdan o'qiymiz. Men o'qib beraman, qaytarasiz. La tuti'hu wasjud waqtarib. Qaytaring. La tuti'hu. Ti bo'lmasa, men bu yo'g'on t. La tuti'hu wasjud waqtarib. Yaxshi. Dilnoza opa. La tu'ihu. Ti bo'lmasin. Tu tu'i. Tu'i. Mana bitta i bo'ladi. Tu'i'u. Tu'i'u. Aynni noto'g'ri sukunli qo'yasiz. Tu'i'u. Tu'i'u. Wasjud. Wasjud. Waqo. Waqo qofda qalqala bo'ladi. Waqo. Waqo tarib. Yo'q, vo demay, va. Waqo. Waqo tarib. Waqo. Waqo tarib. Endi buni o deyapsiz. Qarang, ma'minda a bo'ladi, vovda. Qofda qalqalada u yoki o'ga o'xshab og'iz yig'ilib oladi. Waqo. Waqo. Daribi. Ribi. B da ham qalqala.
واقو تقريبا. واقو تقريبا. ريبا ريب دب تشوزمي ريبا ريبا. واقو تقريبا. واقو تقريبا. yaxshi. Hozir mana shu mashqlarni betini men sizlarga tashlab yuboraman. Uyda hammasini darsni eshitib, takrorlab 30 marta qaytarasizlar, keyin menga golosovoyda o'qib yuborasizlar. Aha, xo'p bo'ladi. Mana shu uy vazifa. Xo'p. Aha. Mayli, sog' bo'linglar. Xo'p bo'ladi. Mayli, sog' bo'ling, sog'-salomat bo'linglar. Ma'assalomat. Yaxshilik bo'linglar. Mayli. Xudo xolasa, seshanbagacha. Ha, inshaalloh, ma'assalomat. Yaxshilik bilan ko'rishaylik. Xo'p. Alloh razi bo'lsin. Alloh razi bo'lsin. Va iyyakum. Ma'assalomat.